Cinsiy quvvatni oshirish uchun maslahatlar. Yangi pishirilgan halim asablarga kuch beradi, erlik urug'ini ko'paytiradi va jinsiy quvvatni oshiradi. Yangi sog'ilgan sigir sutini ichish yoki sutni yong'oq mag'zi, xurmo bilan iste'mol qilish erlik urug'ini paydo qiladi va shahvat quvvatini oshiradi. Yangi sog'ilgan sutga arablarda o'sadigan xurmo, finik mevasidan va dolchindan bir kecha kunduz ivitib qo'yib, keyin esa yeyilsa hamda ustidan yangi sog'ilgan sut ichilsa, jinsiy a'zoni baquvvat qilib, shahvatni kuchaytiradi. Ammo bu tadbir issiq o'lkalarda va issiq mijozli kishilarga to'g'ri kelmaydi. Olma gulining murabbosi, ya'ni gulqandi jinsiy a'zoni quvvatli qilib harakatga keltiradi hamda yurakni baquvvat qiladi. Buning uchun olma gulini 2 baravar ko'p qizil atirgul yaproqlari bilan aralashtirib gulqand tayyorlanadi. Buni iste'mol qilishning 1 kunlik miqdori 30 grammgacha. Mayda baliq kabobini, sedana urug'i, petrushka urug'ini teng miqdorda olib, kerakli miqdordagi zaytun yog'i bilan non xurush qilib yeyilsa, erlik quvvatini oshiradi. Shahvatni jonlantirishda kiyik, o'rdak, bedana, chumchuq, tog' echkisi go'shtlarini iste'mol qilish ham yaxshi samara beradi.